Ho'kiz! Qanisan? Ha, oyi? Ha, onangni emgir sani. Qudam telefon qildi. Kelinni nimaga haydab yubording? Men haydamanmi? O'zi ketib qoldi-ku. Ha, buyoq kelgin sen. Otchangni uchqurg'ondan ko'rsataman. Oyi, o'zi. Oyi, oyi, oyi. Buyoqqa dedim. Nimaga kelin ketadi, ha? Urgansanda ketgan. Men urdimmi? Uni nimasini uraman, o'zi bir tishlam joni bo'lsa, bir ursam o'lib qoladi u. Hozir seni kuningni ko'rsataman, shoshmay tur. Kelinni nimaga haydading? Men haydaganim yo'q, o'zi ketdi. Yaqinda tug'ilgan kunim, sovg'a bering dedi. Xo'p desam, anavi mashinamga yig'ib yurgan pulimni hammasiga tilla olibdi. Tilla olibdi. Hali kelin ketsin, go'shtini to'g'rayman. Bor, kelinni olib kel. O'zi ketdimi, o'zi ketsin. Hozir mana shu agratga seni ekaman. Bahorda ko'karib chiqasan. Men hech qachon uni oldiga yalinib bormayman. Yuring, ketaylik. Bormayman. Qilar ish qo'yib yana bormayman deysanmi? Bormayman dedimmi, bormayman. Onajonim sani so'radilar-de. O'sha uyi yelkamni chuqur ko'rsin. Uyga qaytib bormayman. Assalomu alaykum, oyijon. Olib keldim, oyijon. Kelin, nima karomat ko'rsatdingiz? Yo'q, oyijon, hech narsa qilganim yo'q. Kelin, o'g'lim mashinaga deb pul yig'ayotgan ekan. O'sha pullarga siz tilla bosib yuboribsizmi? Yaqinda tug'ilgan kunim edi-da, o'shanga bir ikkita tillar oldim-da. Mashinaning puliga ya? Oyijon, bu yoqda men faqat o'zim o'ylaganim yo'q, sizga ham oldim. Kelin, bu jinoyatga meni ham aralashtiryapsizmi? Oyijon, mani dugonalarimchi Oloy bozoridagi diamant tilla do'konidan har doim tilla olishar ekan. Tillalarchi arzon ekan. Men ham sizga, oyijon, o'sha do'kondan cho'tki nabor olib qo'ydim. Agar gapga taqib borsangiz, dugonalaringiz chirrillavoradi. Ya, mani mashinamchi? Ay, sen qisib tur. Menchi hayotda juda ko'p xatolar qildim. Lekin bu hayotda eng to'g'ri qilgan ishim kelin tanlashda adashmabman. Yashay kelin. Sizni qaynonam emas, oyijonim deganman. Hay, bunaqangi xotinning peshonasidan o'pib xokipoyini olishing kerak. Tushundingmi? Qani turing, menga olgan tillalaringizni bir ko'raylik. Kechga to'yim bor. To'yda dugonalarim bir ko'rib aljirab qolsin. Qani yuring. Xo'p bo'ladi, oyijon. Ikkita ayol jinoiy guruh tashkil qilib, mani mashinamni chang yuborishdi. Qotillar!